Keyin urushganlar yarashsin, gina kuduratlar tugatilsin, silay rahm uzganlar bog'lasin. Agar buni bog'lamasa, Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu ning gaplari bor. Ey Abdulloh ibn Mas'ud, bizni duo qiling, sizni duoyingiz ijobat. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'rgansiz deyishganda, silay rahm uzganlar chiqib ketsin, keyin duo qilaman deganlar. Duo ijobat bo'lmaydi deganlar. Qaysi jamoatda silay rahm uzganlar bo'lsa, duo ijobat bo'lmayapti. Endi siz iftorlikda ey Allohim, ey Allohim, pulimni ko'p qilgin, ey Robbim, ro'zamni qabul qilgin, gunohimni kechirgin deyapsiz-u, amma bilan silay rahm uzilgan. Singil bilan silay rahm uzilgan. Uka bilan gaplashilmaydi. Tog'a bilan urushilgan. Qanaqa qilib duo ijobat bo'lsin? Qarindoshiga rahm qilmagan inson rahm qilinishga loyiqmi? Loyiq emas. Demak, payg'ambarimiz alayhissalom aytganlaridek, irhamu man fil ard, yerdagilarga rahm qiling, Alloh sizlarga rahm qiladi. Rahm qilaylik, bog'lanaylik, silay rahmni bog'laylik. Inshaalloh karim Ramazon ana shunisi bilan go'zal bo'ladi.